Aka, nechi bo'ldi? Sotilmadi. O, bu yerda. Aka, nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi? Elava nechi bo'ldi? 21 millionga ena bola sigirimiz. 21 millionga baraka yo'q akalar. Bolasi nimaligini bilmadim. Xo'p, akalar, xudo xolasa Qo'rg'ontepa tumanida hayvon bozoridamiz. 7-iyun 2026-yil. Baraka bo'lgan hayvonlarni narxlari bilan tanishtirib boraman hozir. Inshaalloh like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Tog'a, nechi bo'ldi? 17 million so'mga. Jahongir o'zi ushlayapti. Aka, nechi bo'ldi? 1 million 700 ming so'm. Sog'liq. 1 million 700 ming so'm. Nechi bo'ldi yana bola? Xo'p, akalar, hozir hayvonlar chiqyapti, xudo xolasa hozir. Aka, nechi bo'ldi? 30 million so'm. Akalar. Aka, nechi bo'ldi bu? 28 millionga baraka yo'q akalar, barakasini bersin. Qo'yib qo'ydim hozir yigirma. Ha? Hozir shirin bo'ldi. 23,5. 23,5 million baraka yana bor. Javon aka. Barakasi bersin. To 11 million 700 toyimiz. Qancha? 11 million 700. Aka, nechi pul oldi? 10 million bo'ldi. Oilaviy Jahongir aka, Assalomu alaykum. Odilbek Uchog'imi? Oila 10 million so'm bo'ldi. Bolasi qo'zimi qanaqa aka? Bolasi sog'liq. Sog'liq aka. Bo'g'oz aka 10 million so'm. Aka, ko'rishamiz aka. Aka, uzr. Akalar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa. Yaxshi videolar qilib boramiz. Ayrim shu o'dalanib gapirganimizga bir g'alatiroq videolar bo'lib qolsa, ming bor uzr so'rab qolamiz. Sekin-sekin asta to'g'rilaymiz inshaalloh hammasini. Shu gaplar til sepidan ketib qolyapti. Ana shunga hayronman nima bo'ldi. Nechi bo'ldi tog'a? Sotilmadi. Eplaymiz, xudo xolasa akalar. G'ishtni eplaganmiz, buni eplaymiz inshaalloh. Alo. Assalomu alaykum. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Ena bola chiqyapti hozir. Aka, nechi bo'ldi? 44 million. Ena bola. 44 million. 44 millionga baraka yo'q. Bolasi ham hunajin ekan. Jo'ra, bilasizmi narxini? Bo'l, siz shopirsiz, bilaman. Ukamiz 17, 17 millionga baraka yo'q akalar. Nechi bo'ldi? Rahmat. Aka, qo'chqor nechi bo'ldi? 6 million 100 ming qo'chqorimiz. 6 million 100 ming so'm. Baraka. Nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi? Sotilmadi. Bor. Pulini so'ramadi. Cho'ponlar olib chiqayotgan ko'p hayvon akalar. Egalari qolyapti yoki ketib yuborgan. Shep nechi bo'ldi? Aka pulini Aka uni akamiz. Ha, bu. Nechi bo'ldi aka? 20? Yaxshilab olib qo'ying, ko'rishadi borlar. Nechi? 21. 21 millionga barakol. Qilamiz. Akalar 21 million so'm qilamiz. Aka rahmat. Tabakini orqasiga. Tabakini orqasiga, yo'lingizga. Ha? 30 mil borni ko'rsatdi. Ena bola. 31 million so'mga barakol. Eldor Xo'ja deb qo'yadi. Eldor Xo'ja aka. Ena bola. Bolasi ham qiz ekan akalar. Akalar shu shved buqamiz 21 million so'm bo'libdi akalar. 21 million so'mga barakot. To'ni toza. Nimasi? To'ni toza. To'ni toza ekan akalar. Kraskalari toza ekan. 1.6 motor lyuks konditsioner. Assalomu alaykum. Aka, sardasmisiz? Kattalar. Jigarlar, shu jup buqamiz 43 million so'mga barakot. Aka boshqa qarab kelayotgan. 43 million 500 ha? 43 million 500 ming so'm. 43 million 500 ga akalar, uzr adashib ketibmiz. Ikkovi baraka bo'libdi. Xo'p. Aka nechi bo'ldi? 21 million 600 buqamiz. Mashina bor. Kunajin bezagimiz 17 million so'mga barakot akalar. Qolosul akalarniki, Qolosul akalar olib. Aka bu nechi bo'ldi? 31,5 ena bola akalar. Aka nechi bo'ldi? 33 million so'm akalar. Nechinchi? 4-chi qolinga akalar. Nima? 15 sutga. Necha sigirlarga tushunmayapman akalar, bunchalik unaqa. Hammasini aytishga to'g'ri tushunasizlar.